Oyijon, assalomu alaykum. Keldim, bolam. Yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Qani keling. Men baribir ularni aytganini qilmayman, bolam. Nima? Sizni hech qachon haydamayman, qizim. Ular gapiraverishadi. Oyijon, qo'ying. Xafa bo'lmang. Biroz dam olib oling, o'ziga kelasiz. Qani ketdik. Qizim. Labbe. Meni tashlab ketmaysiz-a? Ketib qolmaysiz-a, bolam? Men sizni kelinmas qizim deganman, bolam. Sizni tashlab qayerga ham ketaman, oyijon? Axir onamda yaxshi ko'rsam, ularni tashlab ketishga ko'zim qiyadimi? Lekin el yurt oldida gaplar, qarindoshlari nima qilishga ham hayronman. Ey opa, qachongacha bu kelinizni olib yurasiz? Ketqizvoring uyiga. Farhodni ham boshqaga uylantiramiz. 5 yilda bo'lmagan farzand bundan buyog'iga ham bo'lishi qiyin, opa. Undan keyin qarindoshlarimiz ham hammasi bu fikrga qo'shilyapti. Bo'lmasam, qarindoshchilik aloqalarini uzing, opa. Yo'q. Sizlardan qanday voz kechay? Lekin kelinimni ham haydab yubora olmayman-ku. Senlarga nima qilyapti kelinim? Menga dalda bo'lish o'rniga senlar meni kelinimdan ayirmoqchisizlar. Axir kelin meni o'z qizimday bo'lib qo'ygan. Onasi menga uni omonat qilib topshirib ketdi-ku. O'z bolamdan ham afzal ko'raman. Tug'mas kelin ushlab o'tirishlarini qarang. Opa, siz ham mundoq singil bo'lib, biror nima desiz-chi ularga? Ey uka, qancha gapirdim. Bilasan opamni fe'lini. Uchar. Gapirmay. O'zim ham hayronman. Boshga yostiq qiladim buni. Tug'mayaptimi, hayda? Boshqasini olib ber. Tili qisiq odamday o'tirishini. Jiyanim Farhodga yaxshilab tushuntirish kerak manimcha. Nima bu kechda farzandsiz o'tib ketadimi? U ham yuraveradi ishlab. 10 kunda bir kelar ekan uyiga. Onasini yo'rig'idan chiqmaydi. Opa, men opam o'ylayapman. Keliningiz ketqizib yuboring deyapman. Ko'ryapsizmi, siqilib o'tiribdilar. Yo nima? Nevarali bo'lib, beshik to'yla qilib, yal-yal yonib o'tirishni xohlamaysizmi opam? Lekin men xohlayapman uni. O'zi hech o'ylaymi bu narsani? Men ham shuni aytaman-da, uka. Men-ku farzandli bo'laman. Kamiga opamni peshonasiga ham shu qisir kelinni yopishtirib qo'ygan. Yo'q, bunga yo'l qo'yish kerak emas. To'g'ri. Mayli. Yana bir gaplashib ko'ramiz. Ma, choydan ich. Oyijon. Oyijon. Ha, bolam. Nima bo'ldi? Nimaga o'ylanyapsiz? O'zim, oyijon. O'z yaxshimisiz? Haligi oyijon. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Mayli, bolam. Bugun qarindoshlar bilan ko'rishganingizda biror narsa bo'ldimi? Biror narsa deyishdimi? Siz e'tibor bermang. Bilasiz, o'sha eski gaplar. E'tibor bermang. Bola, siz meni uyimda yashayapsiz. Biz ulardan
non tuz so'rab borayotganimiz yo'q-ku. Bugun bo'lmasa, ertaga albatta o'sha farzandni beradi yaratganim. Bilmadim oychan. Meni ham boshim qotib qoldi. Bolajonim. Farzandni bunyod bo'lishi biz bandalarning qo'lida emas. Yaratgan qachon xohish irodasi bo'lsa, ana shunda bandasiga hamma ne'matini beradi. Bola, siz ularning gapiga quloq solmang. Mana, men siz uchun javob beraman. Meni bosib o'tishsin-chi? Agar bosh ko'tara olmay yurayotgan bo'lsa, men bilan aloqani uzishsin. Mayli. Yo'q oyijon. Unday demang. Ular jigarlaringiz, jonlari achigandan gapirishadi-da oyijon. Jigar bo'lib meni tushunmasa, og'ir kunimda yonimda turmasa, men ulardan shuni kutganmidim, bola? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisan? Charchamadingizmi? Yomon emas. Biroz charchadim. İş ko'p, binoni tugatmadik hali. Yana bir oylik ish qoldi. Yakunlasak, 3 kunmi bir mazza qilib uxlardim. Shunday qilmasangiz ham bo'lmaydi. Keyin haligi oyjonni oldilarga bir kirib chiqing. Oxirgi paytlarda tushkunlikka tushib qolganlarmi? Kayfiyatlari yo'q. Nega? Tinchlikmi? Ha. Tinchlik. Sizni sog'inganlarmi? Albatta, men ham sog'inganman. Qara, bo'lmasa bugun sen chiroyli qilib osh damlagin. Men ungacha oyjonim yoniga kirib chiqaman. Kechqurun oilaviy o'tirib mazza qilib oshaymiz, xo'p? Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Ha, aytgancha, paltoyimni joyga olib qo'yasiz. Ha, albatta. Qani bering. Xo'p. Oyi, assalomu alaykum. Voy bola jonim. Oyjon. Uning o'rgilsin keldi. Keldim oyjon. Yaxshimisiz? Qiynalmayapsizmi? Yaxshiman, yaxshiman. O'zim o'rgilay, uning o'rgilsin. Tuzumisiz? Sog'ligingiz yaxshimi oyjon? Hammasi yaxshi. Keliningiz osh damlayapti. Shunga yoningizga kelib ozroq gaplashib o'tiray deb kelgandim oyjon. Mayli bo'lam, mayli. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi oyjon. O'zingiz sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshiman. Jonim bo'lam. Yaxshiman bola jonim, yaxshiman. Oyjon, sizga nimadir bo'ldimi? Menga nima bo'lardi? Men yaxshimi? Yaxshiman o'g'lim. Endi qariganda har dam hayol bo'lib qolar ekan. Hayol parishonligim bor ozgina. Yaxshiman bo'lam. Bilaman oyi. Nevarali bo'lmayotganingiz uchun siqilyapsiz. Bola, aslo bunday dema. Nima? Senga biror marta yuragimni yozib shikoyat qildimmi? O'g'lim, odamlar bor. 10 yillab, 15 yillab, yillab kutishadi. Xudo nasib qilsa, Alloh bizni ham uyimizni farzandga to'ldiradi. O'zim oyjonimdan, albatta. Uning o'rgilsin. O'g'lim. Labbay oyjon. Ha, senga bir narsa aytmoqchi edim. Mabodo xolang bilan tog'ing qo'ng'iroq qilsa, aslo ko'tarma. Hop. Nega? Tinchlikmi oyjon? Nimadir bo'ldimi? Ular nega menga qo'ng'iroq qilishadi? Yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Tog'ayni ham bilasan-ku.
ko'p gapiradi. Xolangam xolahvol so'rayman deb bir soat gapiradi. Sen ishda bo'lsang, chalg'imagin deyman-da, bolam. Xo'p, xo'p bo'ladi, oyijon. Xo'p. Unday bo'lsa, sen kelinimga yordamlash. Xo'p. Men xo'p bo'ladi, oyijon. Chiqarsiz, oyijon. Onang o'rgilsin. Xo'p. Xo'p, bolam, xo'p. Oyim, tog'ayam qo'ng'iroq qilsa ko'tarmagin degandilar. Oralaridan biror gap o'tdimikan? Ha, mayli. O'zlari kelishib olishadi. Men aralashmay qo'ya qolay. Kızım. Keli oğlum hocam. Gitti mi? Cönettiyiz mi? Ha, gittiler. Çaylarını birdiyiz mi? Ha. Kızım. Labi hocam. Oğlum rası çerçepti, sezdiyiz mi? Ha, sezdim. Bolan bir çoranı kuzları kırtayıp getip de. Tez rağ işleri tügese. Kim bo'lishi mumkin? Bilmadim. Eshikka qarang-chi, bola. Hozir. O'zim choy qo'yaman. Iya, assalomu alaykum. Keling. Ha, mayli-da. Assalomu alaykum, opa. Iya. Yaxshimisiz? Halima? Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Yaxshi keldi. Yaxshi, rahmat. Qaysi shamollar? Ha, endi. Chiq. Kutmaganingiz bilinib turibdi, opa. Yaxshi. Qani, ilohim. Tinchlik xotirjamligini bersin. Hammamizni xonadonimiz tinch bo'lsin. Allohning panohida bo'laylik. Alloh akbar. Ha, yaxshimisan? Issiqqina choy damlagan kelining. Choy ich. Ha, yaxshimiz, opa. Yaxshimi? Hmm. Bir piyola choy ichgan. Haligi gap poylab turaverasizmi? Opam bilan gaplashsam maylimi? Nima deganing bu? Ha? Qoshlaringni ko'tarib, kelinimga bunaqa ohangda gapirma. Voy, opa. Shuni hali ham kelin qilib yuribsiz, a? Sizga qoyil qolmadim. Menga qara. Halima, agar muddaoing meni kelinimga qayrash bo'lsa, meni toqatim yo'q bu ishlarga. Voy, toba, opa. Bizdan ham shu beganani afzal ko'ryapsizmi? Men senga yana aytyapman. Yaxshi niyatda kelgan bo'lsang, eshigim ochiq. O'sha kuni meni yetarlicha aynitib, haqorat qilib bo'ldinglar. Kelsang mana, to'g'ri niyat bilanki, bo'lmasam ket. Ket. Voy. O'zingizni jigarlaringizdan ham mana shu begonani ustun qo'yyapsizmi? Voy, tavba. O'tiravering bo'lmasa, o'sha keliningiz bilan. Bizdan ham yaxshi bo'lsa. Rahmat, choy uchun.
Oycan. Ha, bolam. Nimaga kayfiyatingiz yo'q? Hech bularga tushunmayman. Nimaga meni tinch qo'yishmaydi, ya? Ya, bulardan osh so'rayapmanmi? Non so'rayapmanmi? Oycan. Bizni deb qiynalib ketdingiz-a. Hatto jigarlaringiz bilan ham teskari bo'lib qolyapsiz. Oycan. Men roziman. Farhod akamni boshqa qizga, boshqasiga uylantiring. Yo'q. Yana shuni gapiryapsizmi? Nima? Farzandli bo'lmasa kimdir aybdormi, bolam? Kelinim tug'mas ekan deb qo'yib solaymi? O'g'limni boshqaga uylantiraymi? Unda ham shu holat takrorlansa-chi? Siz o'g'lingizga qop ketaman-ku. Qo'yavering. Bular gapiraveradi. Singlim ham 15 yildan beri befarzand yuribdi. Axir u sizni tushunishi kerak edi aslida. Oycan, yig'lamang. Sizning ahvolingizni ko'rib meni kechiring. Bola, meni ahvolim siz ketsangizgina yomonlashadi. Xudo xohlasa, o'g'limni ishi yengillasa, sizlarni yana davolataman. Mana ko'rasiz, bola. Mana shu yerlarda nevaralarim yugurib yurishadi. Mening uyimda chaqaloq ovozi yangraydi, bolam. Ilohim, aytganingiz kelsin, oycan. Faqat meni yuragimni siqmang, ketaman demang, jon bolam. Aytganingiz kelsin, oycan. Kechiring meni. Opam nima xohlayapti o'zi bilmayman. Ukam deb gapimni olmasa, singlim deb singlisini gapini olmasa, nima bo'lgan o'zi bularga bilmayman. Oxir umuman aloqani uzib qo'yamiz shekilli. Biz kerak emasmiz opamga. O'sha qisir kelini yonida bo'lsa bo'ldi. Ko'cha kuyda, yig'inlarda, "Voy, opangiz nevarali bo'ldimi?" deb so'ravorib, quloqimni teshib yuborishdi. Nima deb javob berishni ham bilmaydi odam. Opamichi, ani o'lgur kelin istib olgan. Ko'zini ko'r, quloqini kar qilgan. Men ham shunaqa deb o'ylayapman. Bilasmi, kecha Farhodga qo'ng'iroq qilsam, biror marta qo'ng'irog'imga javob bermadi. Xabaram yozdim, xabarimga ham javob kelmadi. Bular menimcha shu qarindosh urug'chilik rishtasini uzib qo'ymoqchi shekilli. Ha, uzadi-ya. Sen jim turgin. Men borib ano kelini adabini berib kelaman. Bitta beganani deb opamiz ayrilamizmi? Meni sovunimga kir yumabdi hali. Hali ko'radi. Uni ketqizib Farhodni. Onasi o'pmagan qizga uylantirib qo'yaman. Shoshmay tursin. O'r keldim. Hozir.
sen jodugar. Opamı bir narsa qilganmisan sen, a? Oy. Menga qara. Meni nima qildim? Menga qara dedim. Sen qachon uyga ketasan, a? Yumloyim mushib o'lib ketgin, a? Nechidan buni tug'maysan? Xolajon, seni opam nega haydamaydi, a? Tushunmayman. Menga qara. Bironda qildingmi opamga? Nima? Tavba qildim, xolajon. Qo'limni qo'yib yuboring, qo'lim og'riyapti. Agar kelganimni opamga aytsang, seni o'zim bir yoqlik qilaman, tushundingmi? Sen meni hali bilmas ekansan. Bugundan boshlab uyingga yuqon. Ukam boshqasiga uylantiraman. Opamni qo'ynini nevaralarga to'ldiraman, tushundingmi? Balo qazoying bilan daf bo'kinsan. Xolajon, unday qilmang. Iltimos, qo'rqib ketyapman. Axir oyijon bilib qolsalar, nima bo'ladi? Ha? Hali aytmoqchimisan? Bilasan, opamni qon bosimi yuqori. Agar bu haqda aytsang, opamni pichoqsiz so'ygan bo'lasan. Shuning uchun tilingni tiyib yur. Meni yaxshi tushunding degan umiddaman. Kelin poshsha. O'zi esim bo'lganda shu darajaga olib kelmasdim. Tezroq ketishim kerak. Ketishim kerak edi bu yerdan. Qaynanamni ko'zim qiymaydi-da. Ey muborak, muborak. Nima qilyapsan? Tezroq qorangni o'chir. Sen farzandli bo'la olmaysan baribir. Qaynonam meni ko'nglimga qarayapti. Haydab yuborishga ko'zi qiymayapti. Bu safar aniq o'zim ketishim kerak. Ha. O'zim ketaman. Tinchlikmi bola? Nimaga narsalaringizni yig'ishtiryapsiz? Oyijon, uyga borib kelmoqchi edim. Bu yerda zerikib ketdim. Zerikdim? Shoshmay? Kimdir qo'ng'iroq qildimi? Yo kimdir keldimi uyga? Yo'q, oyi. Hech kim hech narsa degani yo'q. Oyijon. Bolam. Qachongacha sizga ortiqcha yuk bo'laman? Siz ham nevarali bo'lib yurtga to'y, osh berishingiz kerak-ku, to'g'rimi oyijon? Farhod aka, men baxtli bo'lishga haqlari bor. Sizga kim aytganini bilaman, bola. Yo singlim, yoki ukam. Yo'q, oyi. Aytyapman-ku. Hech kim menga hech narsa degani yo'q. O'zim shu qarorga keldim, oyi. Iltimos. Bola. Meni yuragim xasta, bilasiz-a? Sizni men suyanchig'im, hamdardim deb o'taganman. Men sizga aytyapman. Alloh qachon buyursa, ana shunda bo'ladi. Men sizni hech qachon haydab o'g'limni boshqaga uylantirish niyatim yo'q. Maqsad qilmaganman, bolam. Agar siz ketsangiz, men adoy tomon bo'laman, bolam. Oyijon, iltimos qilaman, ketishimga ruxsat bering. Mana ko'rasiz. Hali mendan ham yaxshi kelin keladi, ishoning. Farhod aka baxtli bo'ladilar. Siz ham nevaralarni mana shu yerlarda o'ynatib yurasiz, oyijon. Bolam, bunga kim kafil bo'ladi, a? Kim?
Singlim Halimani ham qaynonasi tug'maysan deb ajrashtirib yuborgandi. Erini boshqaga uylantirishdi. Oradan 5 yil o'tib farzandli bo'lishdi. Singlim darbadar bo'ldi ko'chada. Ota uyimizga ham sig'madi. Taqdirni qara. Meni ham oilamda mana shunday tashvish. Mayli. Qizim. Sizda singlimni qismati takrorlashdi. Demayman qizim. Axir onangiz rahmatli sizni menga omonat qoldirgan bolam. O'gay onangiz sizni sig'dirmasligi aniq bolam. Lekin oyi siz... Meni qo'ying bolam. Men bir xasta ayolman. Bolam. Meni bir oyog'im go'rda bo'lsa, bir oyog'im yerda. Mendan keyin farzandli bo'lsangiz ham ko'rimda tinch yotaman bolam. Befarzand ayolni ko'rgan kuni ko'rsin bolam. Hech kim, hech qaysi ayol yolg'izlikka mahkum bo'lmasin qizim. Oy jonim. Siz meni haqiqiy onamsiz. O'zim o'rgilaysizda. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasiz. Allohning karamiki. Ha jiyan. Ye tog'a. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, ko'rib ko'rmaganlikka olib o'tib ketyapsan. Yo'q, ko'rmay qoldim. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uydagilar yaxshimi? Ha, bu. Bormisan? Telefon qilsam ko'tarmaysan. Tog'am bormi deb yo'qlamaysan. Tog'am bormi, yo'qmi, xabar ham olmaysan. Shu kunlarda ha? Tog'a biroz ishlarim ko'payib ketdi. Tugatib o'zi oldingizga o'tmoqchi edim. Menga qara, jiyan. Bu ishlar tugamaydi. Bu ishlar sen bilan meni tugatib, keyin tugaydi. Ish deyavermasdan bunda farzandli bo'lishni o'ylamaysanmi? Ha? Sen tengilarni 3-4 tadan bolasi bor, sunnat to'ylari qilyapti. Mana menga havasing kelmaydimi? Yuraverasanmi shunaq qilib? Endi tog'a, bizni qo'limizda emas-ku, Xudoni bergani bo'ladi-da. Menga qara. Xudo beradi deb o'tirsang, nima bo'ladi, ha? Undan ko'ra-chi, ani xotiningni hayda vorgan. Men senga yaxshisini topib beraman. Nimalar deyapsiz, tog'a? O'zimda o'zim haydamayman-ku. Menga qara. Erkakmisan o'zi, a? Shatta javobini berib yubor. Opamniki quloqlari kar, ko'zlari ko'r bo'lib qolgan. Hech bo'lmasa, senga aql kirsin. Yo, seni ham ko'zingni ko'r qilib qo'yganmi? Tog'a, xafa bo'lmang-u, xotin meniki. Qachon nima bo'ladi? Buni vaqt soati bor. Ey bola, salmino shalpaymasdan erkakka o'xshagin. Ha? Sendan zurriyot qolish kerak. Yuraverasam shunaqa qilib, lattaga o'xshab. Bo'ldi tog'a. O'zingizni bosing. Nima qilasan o'zimni bosmasam, ha? Nima qilasan? Senga ichim achigandan gapiryapman. Menga qolganda o'lib ketlaring, bilganlaringni qillaring degan bo'lar edim. Undan ko'ra tog'a, yaxshisi ko'zingizni yumingda o'lib ketlaring deya qoling. Biz bilan ishingiz bo'lmasin. O'zi, ha men bir ko'r ekansanlar. Onangni otib qayoqqa ham borar eding. Yuraverlaring, nasl nasabsiz xor bo'lib. Tog'a! Nima tog'a? Nima tog'a? Senga ichim achigandan gapiryapman. Bilganingni qil. Muborak. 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 Labbay Farhod aka. Oyim qanilar? Ichkaridalar. Chaqir. Hozir. Oyjon? Ha? Qarang. Ha qizim, Farhod aka. Bolajonim. Tinchlikmi-ki? Tinchlik. Sen borib ishlang qilaver. Boraver. Bora qol.
Nimaga ranging oqarib ketdi, bola? Oyi, tog'amdi, biz bilan nima ishi bor, ha? Tushuntir, biroq gapirgin, nima dedi tog'ang, nima bo'pti? Asabiylashma, nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi, hozir uyga kelayotgandim. Mahallani oldida tog'amni ko'rib qoldim. To'xtatib olib, har xil gaplarni gapiryapti. Erkak emassan, deyapti. Xotiningni qo'yib yubor, deyapti. Nima qilishim kerak, oyi? Yashashga berishadimi, yo'qmi? Bu yerda sizni ham tinchingizni buzishyapti, yig'latishyapti. Keldim. Nima bo'ldi, tinchlikmi opa? O'tiring. Obid qani? Menga Obidni chaqir. Obidni chaqir menga. Ishdi shekilli opa, hali kelmadi. Men nima deganman sizlarga? Meni oilam bilan, ro'zg'orim bilan, kelinim bilan ishingiz bo'lmasin demaganmidim? A? Nima uchun Obid ko'chada o'g'limga har xil gaplarni gapiradi? Voy. Opa, shunga shunchami? Voy nima ekan deb bana? Voy toba, tog'asida endi. Gapiratdi. Tog'asi bo'lsa ham gapirmasin. Umuman gapirmasin, tushundingmi? Obidga mayli. Ey. Seni esingdan chiqib qoldimi, a? Qanday qilib qaynoning tug'maysan deb uydan haydaganda meni uyimga yig'lab kelganing esingdan chiqdimi? Meni ham kelinimni shunday ahvolga solishimni xohlayapsanmi? Opa, u ishlar o'tib ketdi. Shart emas gapirish. Shart. O'tmishingni eslatay dedim. Eslashing shart. Mana shu kelinimni holati seni ham boshingga tushgan. Qancha azob chekkanding, unutdingmi? Nima desangiz deng. Hammangizga qarshi chiqib bo'lsa ham, mendan voz kechasizmi? Yuz o'girasizmi? Menga baribir foydasi yo'q. Men kelinimdan voz kechmayman. Senlarsiz ham kunim o'tadi. Xudo xohlasa, hali kelinim qo'chqordek qo'chqordek o'g'illar tug'adi. O'shanda tomosha qilasizlar. Bo'pti, yuravering. Ko'ramiz, qachon qo'chqordek o'g'il tug'ib berarkin. Og'zingni yum. Singlim bo'la turib, jigarim bo'la turib, ukam ikkaling begonalar qilmaydigan ishni qilyapsizlar. Hali Obidga ham aytadigan gaplarim bor. Senlar shoshmay turlaring. Bo'ldi, qil yig'layverma. Peshoningda bor ekan, na iloj. Hadib yig'lab, o'zingni o'zing siqma. Opa, ikkinchi turmushimdan ham befarzand qaytdim. Nima qilay, chidolmayapman. Bu safar ham tug'mas xotin degan nom olib qaytyapman. Bo'ldi. Bo'ldi, eslamay ham yig'lamay ham. Mana men borman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Eng muhimi tana joning sog', yonimizdasan. Rahmat, opajon. Yaxshiyam siz borsiz. Ukamam og'ir olayotgandek tuyulyapti. Kelinni-ku gapirmasa ham bo'ladi. Har gap borasida meni chaqvoryapti. Shunaqa de. Mayli, ularga e'tibor berma. Mana shu yerda yashab turasan. Hozircha, xo'p. U yog'i bir gap bo'lar. Opa, yig'lama. Oyi, tinchlikmi? Nega yig'layapsiz?
Oğlum. Tog'ing sunnat to'y qilayotgan ekan. Meni to'yga yetishmadi. Nima? Meni aybim. Sen bilan kelinni yonini olganimmi? Yoki ularga qattiq gapirganimmi? Ukamga mayli, singlimga nima bo'lgan? Mayli oyi, xafa bo'lmang. Jigarlaring mana shunaqa munosabat qilishsa, alam qilarkan. Bormasangiz bormasiz o'sha to'yga oyijon. Keling. Yaxshisi sizni o'zim bir aylantirib kelsam. Chiroyli kiyimlaringiz kiysangiz, oilaviy aylanib kelamiz. Nima dedingiz oyijon? Mayli bolam. Bo'ldi, yig'lamang oyijon boshqa. Xo'p. Biz siz o'tkazaversin o'sha to'ylarini. Xo'p, kutaman oyijon, tezroq kiyining. Yig'lamang. Jamshid. Unga $50 beruvdim. To'y yana qilam. Balki kelib qolar. Abdulla. Ha, hisob kitobmi? Xotining ham bozorga ketuvdi. Bolangga kiyim olib beraman deb. Etuvdi. Men qara. Opamni bir og'iz aytmading-a to'yga. Qo'ysangiz-chi shularni. Meni bir tiyin olgani yo'q-ku. Agar aytsam, o'sha paytda menga sapchigan kelini bilan kelib o'tirardi. Qo'ying, tinchgina shu to'yimni o'tkazib olay. Xafa bo'lib qolmasin deyman-da. Menga qolsa-ku aytmaganing ham yaxshi. Qo'ni qo'shni oldida uyalib qolmaylik tag'in. Xafa bo'lsa bo'laversin. Men xafa bo'lganimga qiyoyam boqmadi-ku. Men qo'ni qo'shnidan uyaladigan joyim yo'q. Agar sizdan so'rab qolsa qo'ni qo'shni bironta qarindoshlar davolanyapti deysiz. Oyijon, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Hozir choy damlayman. Mayli. To'g'ingizni to'yi yaxshi o'tdimikin bolam? Na ukam, na singlim xabar berishmadi. Yaxshi o'tgandir. Bo'ldi oyijon, o'ylamang, yaxshi o'tgan. To'y tashvishlari bilan eslardan chiqib qolgandir. O'zlari telefon qiladilar. Opasini zig'ircha bo'lsa ham hurmati yo'qmi qizim? Ana telefon qilyapti oyi. Voy, hozirgina aytdim-ku. Xolaysku. Halima? Opa. Yaxshimisan? Tinchmisizlar? To'yimiz azagan. Nega yig'layapsan? Opa, tezroq yetib keling. Ukamga nima bo'ldi? To'kurdi opa. Obid? Nima? Obid? Oy, oyijon. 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 Nima bo'ldi sizga? Oyijon. Farhod aka. Farhod aka. Oyimdan xabar oldingmi? Xabar oldim. Yaxshi o'qib qoptilamanchi? Ha, yaxshilar. Voy, pichoq qani? Hozir. Tezlashtir, ishga kech qolaman. Mana. Choy berasizmi? Yo'li. Ishga kech qolaman, inson. Oyijon? Nega turdingiz? O'tir. Keling oyijon. Keling, o'tiring. Choyingni ich bolam. O'tiring qizim, o'tiring. Men yaxshiman, bolalarim. Yaxshi bo'lib qoldingizmi oyijon? Ha, ancha yaxshiman. Tuzuk bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman, o'g'lim. O'g'lim. To'g'ing yaxshi ekan. Yaxshi ekanlar oyijon, gaplashdim. Xudoga shukr. Ancha o'zlari kelib qoptilar. Siz undan ko'ra o'zingizni o'ylang oyijon. Bizni qo'rqitib yubordingiz-ku. Men yaxshiman. Jigarlarim tinch bo'lsin bolam. Ha, aytgancha oyijon. Xolam kelmoqchi ekanlar. Ha. Men kelmay qo'yavering dedim. Voy.
Nimaga unaqa deysan bolam? Oyi, axir o'shalar-ku sizni bu ahvolga solib qo'ygan. Sizga shukr. Ol bolam, ol. Olyapman. Oling oyijon o'zingizdan. Ha. Sizga shukr. Ol bolam, ol.